Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah'a bir adet hamd, Resulümüz aleyhisselam'a tügenmez durud ve sabavatlarımız bulsun. Salih zatlardan birileri şimdi degen eken, bizge yetip gelişçe, yani biz işçimizçe, kıyamet günü de adamlar hesap kitap kılınıp durgen bir payette, hayatı dünyaları da cüde kub, uyuza tutgen bendelerinin aldılarına dasturxonlar yazılıp, dasturxonlarga anvoyi nozil ne'matlar qo'yilarkan va ular bu ne'matlardan totinib turisharkan. Shunda qolgan odamlar hayron bo'lib, ajablanib so'rasharkanki, "Yo Rabbi, biz hisob-kitob qilinayotgan bir paytda ular nega ziyofatda o'tirishibdi?" Shunda javob qilinar ekanki, "Sizlar hayotu dunyoda yeb-ichib yurgan kunlaringizda bular roza tutar edi. Sizlar tunlari uxlab yotgan paytlaringizda bular tunlari turib Qiyomul layl, ya'ni ibodatlarda qoyim bo'lishardi" deydilar ekan. Kunduzlari soyim bo'lib, kechalari tarovihlarda, xatmi Qur'onlarda qoyim bo'lib turar ekanmiz, bizni oldimizda qanday bir katta ajrlar, mukofotlar kutayotganligini his qilishimiz kerak azizlar. Bu hali biz bilgan, eshitganlarimiz. Alloh taolo aytadiki, "Men ro'zaning mukofotini o'zim beraman" deydi. Va bu mukofot nimadan iboratligini hatto farishtalarga, payg'ambarlarga ham bildirmadi. İnşallah endi Rabbimizga yo'liqqanimizda bilamiz degan umidda sog'ibmiz. Ramazon oyi yarmidan o'tdi. Bugun uning 16-chi kuni nihoyalab boryapti. Bugun ham qilgan amallarimiz shu ikki dunyomizning saodatiga, manfaatiga xizmat qiladigan, hujjat bo'ladigan amallardan bo'lishini so'raymiz. Uning qolgan kunlarida ham Parvardigorimizga sabr, toqat berishini yalanamiz. İsroiljon domla İsmoiljon o'g'li bugungi dasturimizning mehmoni. U kishi poytaxtimizda yaqinda yangidan qurilgan va faoliyat boshlagan ko'rkam masjidlarimizdan biri Oq uy jami masjidining imom xatibi bo'lib faoliyat ko'rsatayaptilar. Domla, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, Alloh razı olsun. Domla, shu Ramazon arafasida mo'min musulmonlarimizga juda katta bir ne'mat bo'lib, tuhfa bo'lib bütün mamlakatimiz bo'ylab qolaversa mana Toshkent shahrida ham bir qancha yangi masjidlar ishga tushdi. Mana jumladan siz faoliyat boshlagan masjid ham yangidan qurildi. Muborak bo'lsin. Rahmat. Alloh taolo o'zini baytini mo'min musulmonlarning yaxshi amallari bilan ziyoda qilsin. Muzayyan qilsin deymiz. Bobomiz Imom Tirmiziy rivoyat qilgan bir hadisda Rasulimiz alayhissalom "Was-savmu nisfu sabr" degan ekanlar. Ya'ni roza bu sabrning yarmi. Biz bilamiz, sabr esa iymonning yarmi. Demak, biz roza tutar ekanmiz, sabr degan bir buyuk ne'matga ham sazovor bo'layotganligimizni bilishimiz kerak. Mana tomoshabinlarimiz ham sezganlaridek, bugungi mavzumiz aylanib kelib sabrga taqalayapti. Ya'ni biz bugun sabr haqida gaplashmoqchimiz. Dastlab siz bizga mana shu sabr haqida, mavzu haqida bir ma'ruza qilib bersangiz, keyin uning ikkinchi qismiga o'tamiz. Xo'p. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. As-salatu was-salamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram aziz yurtdoshlar, din qardoshlarimiz, aziz xalqimiz, Parvardigori olam bu Ramazon oyida tutayotgan ro'zalarimizni dargohi ilohiyasida husni maqbul aylasin. Amin. Bu tutgan ro'zalarimiz ortidan beradigan ajr, mukofot, savoblarni ko'paytirib bersin. Qiyomat maydonida boshimizga soyabon, foydamizga hujjat, rayon deb nomlangan jannatga da'vogar ummatlar safidan joy olishlikka Alloh taolo o'zi muvaffaq aylagan bo'lsin. Tabrik uchun, mana shunaqangi bir qutlov uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Haqiqatda bizni yurtimiz shu kungacha butun dunyoga namuna bo'lgan yurtlarni sanoqlilardan hisoblanadi. O'zini mana shunaqangi binolari, ilmi, salohiyati har jabhada juda ham ko'p xalqlarga, millatlarga kerak bo'lsa, butun dunyoga namuna millatlar sifatida, namuna xalq sifatida, namuna yurt sifatida shu kungacha shohrat qozongan. Bugungi kundagi bo'layotgan ishlar, islohotlar, xususan yangi masjidlarni qad rostlashligi, madrasalarni ochilishligi xalqimizni haqiqatda chambarchas bog'li bo'lib turgan diniy hamda e'tiqodiy ehtiyojlarini go'zal holatda o'rniga qo'yishlik bu yurtimiz uchun haqiqiy bir
o'ziga xos bo'lgan urfi, o'ziga xos bo'lgan ishlaridan. Bizi yurtimiz shu kungacha mana shunaqangi obodligi bilan, mana shunaqangi go'zal fazilatlar bilan namuna bo'lgan. Alloh taolo bu namunani bardavom qilyapti. Ilohim bundan ham bardavom bo'lishini Allohdan so'rab qolamiz. Shuning uchun ham xalqimizni butun dunyoga millat, muallim millat sifatida butun dunyo xalqlari bizni e'tirof qilishadiki, o'zbek xalqi, Movarounnahr xalqlari shu kungacha dunyoga millat muallimlik qilgan millatmiz. Alloh taolo mana shu sharafda hamisha hammamizni bardavom aylagan bo'lsin. Bugun mavzumiz sabr bo'lgandan keyin haqiqatda Ramazon bu sabr oyi. Insonlarni charxlaydigan oy, sabrni ta'lim beradigan oy, sabrga o'rgatadigan oy, sabrni haqiqatini bildiradigan oy, sabrda foydasini bildiradigan oy, sabrni orqasidan qanchalik natijalarga erishish mumkin bo'ladigan malakani hosil qiladigan oy Ramazon oyi. Ramazon oyini ulamolarimiz ko'plari aytadiki, bu murabbiy oy. Ramazon shunday murabbiyki, so'zsiz, qo'lsiz, tilsiz, zabonsiz hech narsasiz shunday ta'lim beradiki, inson o'ziga o'zi shunday Ramazon oyidan ta'lim oladiki, bu ta'limni hech kim uni yodidan ko'tara olmaydi bir umr. Nimaga desa, Ramazon shunisi bilan murabbiy oy. Siz bilan biz o'sha Ramazonda murabbiy oy bo'lgan go'zal holatda turibmiz. Ramazon sabr oyi. Sabr haqida ulamolarimiz ko'p yaxshi gaplar aytgan. Sabrni ta'rifida bir so'z bilan aytayotganda sabr nima edi desa, ulamolarda go'zal ta'rifi bilan aytiladiki, sabr nafsni tanglik paytida istirob bo'lsin, qiyinchilik bo'lsin, taqchil paytda to'g'ri ushlab turishni aytadi. Sabr shuni aytadi. Nafsni tanglik paytida, qiyinchilik va istirob paytida to'g'ri ushlab turishlikni sabr deydi. Tasavvuf ahllarining istilohida qanday deyiladi desa, sabr nafsni shariat va aql taqozosiga muvofiq ushlab turishni aytadi. Shariat va aql taqozosiga muvofiq nafsni ushlab turishlikni sabr deydi. Mana shu ta'riflardan kelib chiqib aytadiki, nima bo'ladi desa, shariat demak aql bilan chambarchas bog'liq holatda har bir ishni shar'iy mezon va aql ko'taradigan tarozi asosida olib boradi. Musulmon ummatining hayoti shunday ketadi. Mana shu narsani ro'yobini ko'rsatadigan narsa sabr. Mana shu narsani ro'yobini, ya'ni taqchillik paytida, xijolat paytida, istirob bo'lgan paytda banda shoshib qoladi. O'zi qilayotgan bir mustaqil ravishda hukm qabul qila olmaydi. Mustaqil ravishda qaror qabul qila olmaydi. Ana o'sha paytda nima qilish kerak desa, sabr o'rtaga keladi. Sabr davraga tushadi, shoshilmaslikka. Ana o'sha vaqtda har bir ish Allohdan deb, Allohning taqdiriga havola qilishlikka va shu bilan birgalikda hozir mana shu paytda shoshqaloqlik qiladigan bo'lsa, bundan keyingi kattaroq zararga olib borishlikka aql nima qiladi, undab turadi. Ikkovini o'rtasida bog'lab turuvchi narsa sabr bo'ladi. Sabrni ulamolarimiz mana shunday go'zal holatda ta'rif berishibdi. Alloh taolo siz bilan menga xossatan bashariyatga yashashda to'g'ri yashashni, hayotga to'g'ri baho berish va to'g'ri nigoh bilan qarashlikni o'rgatadi. To'g'ri nigoh bilan qarashlikni o'rgatadi. Biz mana oddiy bir misol, doktor Oyis Qorniyning go'zal bir siz bilan bizga anaqa gaplari borki, nasihatlari. Eshitgan odam haqiqatan deb qarasiz lol qolasiz. Nima deydi u kishi? Tan salamiz. Wada'il ghada igtani mil yawm li'anna al-yawm yawm. Kechani unuting deydi. Kechani unuting. Kecha ketdi. Qaytmaydi. Xohlasangiz ham qaytmaydi. Siz biror marta ko'rganmisiz sigirni yelidan sog'ilgan sutni qaytib kirib ketganini? Yoki siz bir yog'ochni araladingiz-u shu araladan tig'ini ostidan chiqqan to'pon deydi, yoki bo'lsa o'sha qirindini aytadi. O'sha qirindini yana o'zini holatiga qaytarib qolishlikni bir o'ylab ko'rganmisiz? Ilojisi yo'qmi? Kecha ham xuddi shunday deydi. O'tdi endi. Doil qoda, ertani qo'ying. Erta hali Allohning amridagi ish, g'ayb ish, sizga taalluqli bo'lmagan joyi bor hali. Erta haqida g'am qayg'u qilishlik sizning ishingiz emas. Bandaning mezoniga to'g'ri kelmaydi. Doil qoda, ertani qo'ying. Igtani mil yawm. Bugungi kunni g'animat biling. Navoiyda bir yaxshi nima bor, shundan kelib chiqqan ekanda. Moziyu mustaqbal ahvolin takallum aylakam. Ne uchundir? Dambudamdir, dambudamdir, dambudam. Dambudam. Chunki igtani mil yawm, bugunni g'animat biling. Chunki haqiqiy kun bugun. Haqiqiy kun bugun. Chunki kecha ham bugun deb turuvdik. Ertaga ham bugun deymiz. Bugun ham bugun. Aql ko'taradimi? Endi olib qarasiz taroziga. Diyonat, shariat ham xuddi shunday mezonni olib beradi siz bilan mengaki.
hayotga, voqelikka to'g'ri munosabatda bo'lish va tahlilni ham to'g'ri olish. Shuni aql bilan shariat o'rtasini mezon oladi. Aql aytadi, haqiqatimni olib qarasangiz, shariat aytadi, erta g'ayb Allohning amridagi ish o'tib ketdi, u ham Alloh taolaning taqdirida bo'lgan ish bo'ldi. Bugungi kunda Alloh taolosi sizga ixtiyor berdi. Mana shu kunni g'animat biling. Buni shariat aytayapti. Aql aytayaptiki, kecha ham bugun deb turdim, ertaga ham bugun deyman. Demak, haqiqiy kun bugundi deydi. Ana shu ikkalasini o'rtasida muvofiq turadigan, ikkalasini ro'yobini ko'rsatadigan narsa sabr bo'ladi. Ya'ni Alloh taolosi siz bilan menga bugun ixtiyor berdi. İhtiyar bir iş nimi desa, bir amalni qilishlik yoki qilmaslik ixtiyori siz bilan menda turibdi. Va hadaynahun najdayn deydi. Mana shu. Ikkala siz bilan bizga muhayyar ixtiyorli bo'lganimizdan keyin Alloh taolaning amr farmonlariga, buyruqlariga itoat qilishligimiz ham, qilmasligimiz ham o'zimizga ixtiyorli bo'ldi. Endi o'sha amrga itoat qilishligimizni orqasida turgan narsa ham sabr bo'ladi. Namoz. Ertalab bomdodga turish osonmi? Şu namazını barıp bomdatke turup, taharat kılıp, namaz okuşuydu arkasında ne mi durdu? Sabır durdu. Sabır durdu. Roza, bana Allah'ın emri kılayım, tutun de yaptı. Soğumu de yaptı. Roza tutuyla de yaptı. Ana indi o şey, roza tutuş emrini Allah Ta'ala büyürgen eden ki, bu rozanı tutuşluk bilen Allah Ta'ala'nın emrini beceremez. Lekin şu bilen bir geliydi, roza roza buluşu ne kılış gerekse, yemezlik gerek, içmezlik gerek. O'sha jinsiy yaqinlik qilmaslik kerak, tilni tiyish kerak, ko'zni tiyish kerak, qalbni tiyish kerak, zehnni tiyish kerak, gumonni tiyish kerak. Hamma narsadan chetlash kerak. Roza roza bo'lish uchun. Demak, sabr nima uchun xizmat qiladi desa, Allohning amrini bajarishlik uchun, qil degan amrni qilishlikka va qilma degan amrni qilmaslik uchun o'rtada sizga xizmat qiladigan narsa sabr bo'ladi. Bizda istilohda ko'pchilikda tasavvurda sabr nima desa bir qiyinchilik bo'lsa, musibat bo'lsa, o'shanga xo'p yer chizib turishlikni tushunib qolingan. Juda tor tushungan ekanmiz. Masalan, azob bo'lsa, demak o'sha o'limga sabr qilish kerak, yaqinlarda vafotiga sabr qilish kerak. Yoki bir zulm yetsa, o'sha haligi zolimni zulmiga sabr qilish kerak degandek tor ma'noda tushunar ekanmiz-da. Sabr, sabr. Allohning shariatini buyurgan narsalarni chiroyli holatda o'z o'rniga qo'yishlik. O Allah'ın emrini, insanın hayatındaki güzel neticesini, ruhiyabını kursatadığı yanı, yegane hizmetçi sabır buladı. Hemen her şeyde sabır gerek. Man sabar o zafar, her bir işte sabır gerek. O şey sabır kıladı, tanılan bir kesbi bulsun, o şey kesbini ta ilgilenmiş için sabır kılmasa ruhiyabını körmüydü. Dekkan dekkançılığın uruğunu ekledi, ekkenindeki onun arkasında mihnetini kıladı da sabır kıladı, vakti otuşmuyor, o şey sabırın evazgini mükafatını aladı. Her bir işini ruhiyabı da sabır duradı. Agar sabr qilmasa, ro'yobini ko'rmaydi. Man sabara zafara. Kim sabr qiladi, zafar quchadi. Kim sabr qiladi, g'alaba nashidasini suradi. Kim sabr qiladi, natijani ko'radi. Sabrning xizmati mana shu. Siz bilan bizga faqatgina sabrda siz o'z aytganingizdek, muayyan bir narsa taqchillikda yoki bir istirob bir vaqtidagina bir o'sha narsani yengib o'tishlikda tushunib qolinganda, sabr hayotda go'zal natija yo pog'onalarga erishlik. Yaxshi-yaxshi holatlardagi darajalarni ko'rsatishda hammasi orqasida sabr turadi. Sportchilarni ko'ring, qancha mashaqqat chekadi. Yoki bo'lmasa boshqa bir fanda olimpiada qatnashayotgan yigitlarimizni ko'ring, shaxmatchilarimizni ko'ring. Qancha mashaqqat bosib o'tdi deysiz. O'sha bir necha daqiqalik g'alaba uchun u necha yillarni sarf qilganda. O'rtoqlari, tengdoshlari o'ynab yurdi. Ular shu narsaga sabr qilmadi, o'tirib, aqlini ishlatishga, zehnini ishlatishga, fikrini ishlatishga, jismini sarf qilishlikka ular sabr qilmadi. Ular hali o'ynab yuribdi ko'chada. Lekin bular natijani ko'rsatib, dunyoda yagonaligini, sanoqli zotlardan bittasi ekanligini ko'rsatishdi. Nima edilsa shu sabr. Xo'p. Sabrni tushunchasida biz aytyapmiz, Allohning amriga itoat qilishlikdagi sabr, qaytarganlardan qaytarishdagi sabr. Bu umumiy tushunchadagi sabr. Yana bir narsa sabr bor. Ikkinchi siz bilan mani istilohimdagi sabr. Nima edi u? Endi o'sha kutilmaganda keladigan sinovlar. Kutilmaganda keladigan bir ko'ngilsizliklar. Bu nima edi? Biz endi amr farmonga itoat qilishlik sabrligini tushundik. Endi masalan, Alloh ko'rsatmasin, yo'lda turdingiz, orqadan kelib bir mashina kelib soldi. Siz ixtiyoringizda bo'lmadi bu ish. Xohlamadingiz ham bu ishni. Unaqa bo'lib mashinani uraman deb chiqmadingiz. U nima edi? Ana endi o'sha yerda sabrning eng go'zal tajalliyotlaridan yana bittasi Alloh taoloning taqdiriga rozi bo'lishlikka sabr mana shu bo'ladi. Xudoni taqdirda yozib qo'ygan bandasi uchun yozgan taqdiriga rozi bo'lishlikni ham ro'yobini sabr ko'rsatadi.
Çünkü maşine bu arada nime ki ben urup gitti. Şu nime ki ben bu palasaya toktamadım. Bunu toktasam bu masmadı. Nime ki bu köçeden yok alaşış. He, bu köçeden yürüsem bu masmadı. Bunlar hamması şöyle yapılardı aitmezden. Şu işini Allah'a havala kılıp elhamdülillah. Ben özümem Hudayi Teala'nın kolu dedi ben. Mana hayotim ham, mana taqdirim ham, mana amri farmonim ham Alloh taolaning qo'lida bo'lgandan keyin men nimaga siqilishim kerak, nimaga o'ylanishim kerak? Alloh taolaga hamd bo'lsin. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Bu Xudo taolaning amri farmoni taqdirida shu yozilgan ekan bitigimga, taqdirimga shu yozilgan ekan. Bu Allohdan deb turib, ana o'sha vaqtda o'zida chiroyli holatda ishni Allohga havola qilishlik sabr bo'ladi. Ana o'sha vaqtda ishni Allohga havola qilishlik sabr bo'ladi. To'satdan bir kishi vafot qildi, otamiz vafot qildi, yoki farzandimiz, yoki boshqasi. Shu vafot qilgan vaqtda, yoki bo'lmasam bir qatta bir ijozatchilik bo'lib qoldi, talofat bo'lib qoldi. Hozir mana masjiddan kelyotsam, bir kishi duo o'rgani kirdida, 8 yoshli qizlari yiqilib insul bo'lib qolib, 8 yoshli qizaloqcha insul bo'lib qoldi. Otaning ko'zlarida istirob, dunyolarga sig'mayapti. Ko'z o'ngida o'ynab turgan qizaloq yiqilib tushyapti, insul bo'lyapti. Ana o'sha otaga sabr. Ota sabr qilmasa ham o'sha vaziyat bo'ldi, bo'ldi. Endi o'sha birinchi nuqtada, birinchi nafqada ishini Allohga havola qilsa, Alloh taolo rozi bo'lgan o'sha sabrni o'rniga qo'ygan bo'ladi. Endi vaqtlar o'tdi, ish chidamaslik qildi, boshqa qildi, u qildi, bu qildi, oxiri nima bo'ldi desa, endi o'sha vaqtlar o'tib, xijolatchilik o'tgandan keyin endi ish Xudodan ekanda desa, u sabr bo'lmaydi, u ko'nikma bo'ladi. Innamas sabru 'inda sodmatil ula. Haqiqiy sabr birinchi zarbada, birinchi nafqada bo'lish kerak. O'sha musibat keldimi, bir xijolatchilik keldimi, o'sha vaqtda o'z Allohim deyish kerak. Ana o'sha Allohim degan vaqtda maqom topadi. Sabrlilarni go'zal joyiga qo'yadi. Sabrni ham ikki xil bo'ladi. Mana shu joyda aytamizki, go'zal sabr bo'ladi, xunuk sabr bo'ladi. Go'zal sabr bo'ladi, xunuk sabr bo'ladi. U nima desa, Yusuf alayhissalomning akalari u kishiga hasad qilishdi. Hasad qilishdi-da, u kishini quduqqa tashlashdi-da, ko'ylaklarini olishib, bir nimani qonini belashdi, qo'ydi, so'yib qonini belashdi-da, otasiga olib bordi. Ota Yoqub alayhissalom. Ko'ryaptilar, akalahu zib deb kelishdi. Yusufni bo'ri yeb ketdi deyishdi. Deyishganda ota shunday ko'rib turib, "Jo, bo'ri ham taqvodor, juda ham bir muloyim ekanda, qara, biror joyga tish tegmabdi" deydi. Hali yirtilmagan ko'ylak. Ko'ylak yirtilmagan, boshqa bo'lmaganda, lekin haligi ko'ylakni ko'rib qondi bo'lganligi uchun ular endi qilib kelishdi. Shunda otalari Yoqub alayhissalom o'sha Yusuf alayhissalom otalarini ko'rib nima qilib turib, "Bal savvalat lakum anfusukum amro." Sizlarni nafsingizlarni bir narsa mashg'ul qilib qo'yibdi, sizlarni nafsingizlarga bir narsa haqiqatda ziynatlab ko'rsatibdi dedilar. Ya'ni bu ishni bo'ri yemaganligini bildilar u kishi. Bu ishni haqiqatda o'zini farzandi, biri farzandi, ikkinchi bir farzandiga xiyonat, zulm qilganliklarini ham bildilar. Lekin o'sha vaqtda Yusuf Yoqub alayhissalom nima dedilar? "Sen undoq qilgansan, bundoq qilgansan, u naqa edi, bunaqa edi, dodaladot bor topib ket" demadilar. Fasobrun jamil. Menga hozirgi vaziyatda bo'ladigan ish nima etsam, menga go'zal sabr qilish kerak. Mana shu sabrning eng go'zali. Qo'lida bolasini o'limini xabari kelyapti, qon deb berishyapti, ota ko'ryapti. O'sha bolasini o'g'o yoki o'limini xabarini eshitgan vaqtda nima deyapdi? Fasobrun jamil. Men bu ishni Allohga topshiraman, Alloh taologa havola qilaman, menga go'zal sabr. Mana shu sabrni go'zali. Endi xuddi mana shu holatda shikoyatni men Yusuf alayhissalom Allohga qilaman deydi. Boshqa bir oyatda Yusuf surasida aytadiki, "Men ishimni hammasini Alloh taologa topshiraman va Alloh taolodan sizlar bilmagan narsalarni men bilib olaman" dedi Yoqub alayhissalom. Endi ulamolar aytadiki, mana shu joyda go'zal narsa bor. Shikoyat, sabr vaqtidagi shikoyatda ham o'rni bor. Shikoyat qanday qilinadi? Birinchi shikoyat Yoqub alayhissalomning shikoyat, Robbisiga shikoyat qilish. Parvardigor olam, seni huzuringdan kelgan bo'lsa, seni o'zingga havola qilaman. O'zing sabr ber. O'zing yordam ber. O'zing ko'mak bergin, mana shuni orqasidan o'zing ajr ber. Bu Robbisiga shikoyat, bu go'zal shikoyat. Ana o'sha haqiqiy sabrlarning maqomi shu. Ikkinchi bir shikoyat bor, bu xunuk sabr hisoblanadi. Uni men desa, o'sha dardini bandasiga aytadi. Shikoyatini o'ziga o'xshagan gunohkorga aytadi, o'ziga o'xshagan zaifga aytadi. O'sha qarshida turgan shikoyatini aytib turgan odamga shu musibat kelsa, u ham hech narsa qila olmaydi. Aslida ana o'sha holatdagi shikoyatni xunuk shikoyat, mana shu holatdagi sabrni xunuk sabr deydi.
bende şikayetini bende gemez, Rabbisiye kısın. Oşa vakti hakikaten hicaletçilik keli yaptı, bir musibet keli yaptı, bir ağır damlar keli etken bu sene ne kısın dese, Rabbisiye etsin de. Parvardigarı alanı huzuruna ne kısın, havala kısın de ulamalarımız etedi. Allah-u Teala Peygamber aleyhisselam'a fasbir sabran cemile dedi. Resulullah'a talim verip etedi. Ey Muhammed, güzel sabır kılın. Sabır kıyandıyım, cemil sabır olsun sizde dedi. Mana şu ayetge muvaffuk, mana şu ayetge muvaffuk. Peygamber aleyhisselam'ın hayatını görseyiz, güya ki Resulullah mana şu ayetge muvaffuk yaşadı bu ilişte. Bütün hayatları sabırdan ibaret. Mana şu. Bu hayatını bitti surenin tafsiri de görseyiz buladı. Allah-u Teala Kur'an'da mucaz yine sure bulsa da, lakin cüdeyem alam alam manalarını özge mucazsam kıyan sure. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyhi etediler ki, madem ki Kur'an'daki ahkamlar, Kur'an'daki narsalar agar nasih bo'lib ketadigan bo'lsa, yo asr surasi qoladigan bo'lsa, shu asr surasidan Qur'oniy hukmlarni sobit qilish mumkin deydilar kishi. Asr surasi shu darajadagi büyük, ulkan ma'nolarni o'ziga mujassam qilgan suralardan. Hattoki bu sura hozirgi kunda o'zbeklashib ketgan degan desagan bo'laveradi. Deyarli xalqimiz aksariyati biladi bu surani. Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu va amilus solihat va tawasaw bil haqq va tawasaw bis sabr. Sözleri hem göğe ki özbekçeleşken deyimiz. Mana şu surada Allah Teala Peygamber aleyhisselamı güzel halette kendi zat ekelliklerinin bir görünüşünü ve şu bilen bir geliydi ümmeti Muhammediye talim kan da buluşunu etedim. Vala asır. Asırge kasam deydi Allah Teala. Asırdan murad ulamalar etedi ki vakti kasam. Asır namazı kasam. Yüzyıllıkke kasam. Saadet asırge kasam. Yani Rasulullah yaşayıp ötken zamanga davrga qasam deydi. Ve bazı ulamalar aytgan ekanlar ki 23 yilga qasam. Rasulullah'ın nubuvvat kelgan kunidan ta vafotlargacha bo'lgan oyatga muddatga qasam deb aytadilar. Endi bir tasavvur qilib ko'ring deydilar. Tasavvur qilib ko'ring. 63 yil mobaynida umumiy holat olganda. 63 yillik umr, 63 yillik davr 63 yillik hayot bütün dünya halkını, yüzyıllar mobaynida şekillengen batıl itikadını, noto'g'ri tasavvuri ve düşüncesini bir vaqtni o'zida to'laqonli ravishda, to'liq ravishda başka bir tasavvur ve itikadga almashtirib olish kim qo'lidan keladi? Bitta shaxsda namoyon bo'lyapti shu ish. Yüzyıllar mobaynida bu sanamlarga itikod qilindi. Yüzyıllar mobaynida fahş halol sanaldı. Günah halol sanaldı. Haram işler mubah sanaldı. Adamlarda ortasında bu narsa urf odatga aylandı. Hatta ki şuna hangi bir vaziyetler geldi ki milletler, halklar, halklarını insan sıfatı körmediğin davarlar oldu. Kızlarını kollarla kömüşlük, kullarına adam sıfatı karamaslık, ayollarına nispeten cüdeyen bir noto'g'ri tushunchalar paydo bo'lishligi bular bunday olib qaraydigan bo'lsangiz, inson mutlaq qadr qiymatga ega bo'lmagan. Faqat qiymat o'sha vaqtlar, o'sha davrlar, o'tgan zamonlarning qiymati nima bilan desa, mansab bilan, yo shohrat bilan, yo mol dunyo bilan bo'ldi. Lekin mana shu 63 yillik mobaynida insonning har bir teng huquqliligi, ayollarning ham qadr qiymati ulug'ligi bashariyat hammasi Alloh taolaning nazdida va huzurida hammalar ham fazilatga haqdorligi, hamma ham yaxshiliklarga haqiqatan haq egasi, yomonliklardan ular ham chetlashlikka haqqi bor ekanligini Rasulullohning davrlarida ko'rsak, 63 yil mobaynida xalqqa, bashariyatga shu narsa ta'lim o'rgatildi. Va dunyo xalqlari mana shu ta'limotdan keyin nima qildi? Asliyatini topdi. Endi mana shu 63 yil mobaynida qilingan ishlarning orqasida ro'yobida nima turibdi desa sabrda. Ko'ring Rasululloh hayotlarini. Avvalgi vahiy tushgan vaqtda Qurayshning tazyiqini ko'ring, Payg'ambar alayhisalom va u kishining atrofidagi sanoqli kishilarning sabrini ko'ring. Ammar ibn Yosirlar nima bo'ldi? Ota-onasiga nisbatan, o'ziga nisbatan ishlar bo'ldi. Hattoki yashirincha da'vat, ana undan keyin oshkora da'vat ochgandagi Rasulullohga qancha qiyinchiliklar bo'ldi. Bularning orqasida nima turibdi deb o'ylaysiz? Wal asr, o'sha asrga qasam. Saodat asrga qasamki Rasululloh o'sha davrda bashariyatni zulmatdan nurga yu zalolatdan hidoyatga chiqishlikda qilgan sabrlarining natijasi shu edi. Wal asr o'sha asr shunaqangi bir saodat asri, haqiqatda saodat asri edi. Rasululloh
Madamiki uydan çıkarkenler, hücre-i saadetten köşeye çıkarkenler, her saniyede, her dakikada o kişinin ölüm kütüp durgen idi. Qayerdandir bir müşrik kemanı oku atışı mümkün müdü? Qayerdandir bir nayza kelişi mümkün müdü? Lekin mana şunca havf hatar bulsa da Peygamber aleyhisselam sabat bilen makalar yengi otup, oşa kılıngan sabırlarının neticesi siz ben bana oturmaz. Oşa vakti kılıngan sabırlarının neticesi olarak bugün ümmeti Muhammediye, İslam ümmetini makalı yaptı. Oşa sabırlarının meyvesini görüp durmaz. Yurtdan çıkarıldılar. Özge yurtga bordilar. Musafirçili yurtta hem aram atıldı değilsiniz mi? Dib oylaysiz mi? Kanca hicaretçiliyle, kanca sargardarlıyla, kanca kamal buldu onun arası da. Bunu alıp karasayız, atrafıdaki en yakın zatlarını vafat kıp yetiştirdikleri. Süyengen zatlarını mesela yok bu kalıştırdık. Hamma hammasını alıp karaydıken bu ses. Başariyatını, hakiki insanın tabiatıya, insaniyatını, hakikatta bir köksünü kötarıp yürüyüşe sindirip koyduk onun narsalar hamısı Resulullah'ta buldu. Ayollarla tutmak kılınışlıyor. Ayşe anamız arkasından kegen sınavlarda göreyim. Farzandlarını birin kettim vafat kıp yetiştirdik. Şahsi hayatlarını görseyizem, taşkı dünyada görseyizem, din barasındaki targibat işlerini, davat işlerini görseyizem, birer cahide aram yoldan. Birer cahide. Fasbir sabran cemili. O şahmanıdır. Güzel sabır kılası ey Muhammed. Endi mana shu sabrlarning natijasi o'laroq nima bo'ldi desa, qiyomatgacha keladigan ta'lim, qiyomatgacha keladigan madrasa shakllandi. Madrasa shakllandi. Alloh taolo ana o'shaning uchun ham val asr, asrga qasam deb turib, Rasulullohning saodat asrini aytadi. Innal insana lafi husr. Oyati davomida aytadiki, inson farzandi ziyonda, husronda. Husronda nadomatda. Nimaga? Alloh taolo oyatni boshida vaqtga qasam ichib qo'ydimi? Vaqtga qasam ichdi. Vaqtning xususiyati shunday narsaki, vaqt hech kim bilan murosa qilmaydi. Hech kimni kutib turmaydi. Hech kimga quloq solmaydi. U faqat yuradi, to'xtamaydi. Biz vaqt bilan murosa qilamiz, biz vaqtga ergashamiz, biz vaqtni aytgan izmiga tushamiz, ilojimiz yo'q. Vaqtning xususiyati shunday, ketish u, u ketuvchi, yuruvchi, to'xtamaydi. Innal insana lafi husr degani, modomiki vaqt to'xtamas ekanmi? O'sha ketib turgan vaqtdan unumli foydalanmasa hamma zararda turaveradi. Vaqt ketyapti. O'sha ketayotgan vaqtini foydalanmayapti. Foydali ishga taqsimot bermayapti. O'sha vaqtida munosib haqiqatda bir yaxshi yoki yomonlikdan chetlana olmayapti. Bir yaxshilikni o'rniga qo'ya olmayaptimi? Yo ilm ta'lim qilmayapti, yo bir hunar qilmayapti, yo bir kishiga yaxshilik qilmayapti, yo bir kishini yomonlikdan qaytarmayapti. Qarabsizki, vaqt ketyapti. Siz uman 30 ga, 40 ga, 50 ga, 60 ga kirdik. Yani Alloh taolo taqdir qilgancha bo'lamiz, lekin vaqt to'xtagan yo'q shu kungacha. Shu kungacha to'xtab qolgan yo'q. Yaxshi kun ham, yomon kun ham o'tadi. Innal insana lafi husr degani nima edi? Alloh taolo vaqtga qasam ichib qo'yib, vaqtga qasam ichdimi? O'sha o'tayotgan vaqt siz ziyoningizga ishlab qo'ymasin deyapti Alloh Qur'onda. Qachon inson ziyonda bo'lmaydi desa, illal ladina amanu va amilus solihat va tawasob bil haqq va tawasob bis sabr. Endi o'sha ziyon vaqtni ziyonmas foydaga hal bo'lishi uchun nima qilish kerak esa illal ladina amanu iymonga muvofiq yashasalar va amilus solihat o'sha iymon taqozo qilgan amallarni qilsalar va tawasob bil haqq mana shu iymonni taqozo qilib turgan haq yo'lga bir-birlariga chaqirsalar va tawasob bis sabr yuqoridagi 3 ta sanalgan fazilat iymonga muvofiq yashash amali solih qilish haqqa chaqirganda sabr qilsalar vaqtlari ziyonga bo'lmaydi. Yuqorida sanalgan 3 ta fazilatni ro'yobini Alloh taolo sabr bilan ko'rsatyapti. Otava sobil haq, otava sobis sabr. Modomiki siz bilan men har bir amalimizni, amali solihlarimiz bo'lar ekan, uni iymonga muvofiq qilmasak, biz vaziyatimiz tang, xijolatchilik bo'lib qolamiz. Endi o'sha siz bilan biz aytayotgan narsa bugun sabr deganda siz bilan bizga lozim bo'ladigan narsa nima edi desa bashariyat voqelikni to'g'ri baholash kerak. To'g'ri baholash kerak. O'sha baholaganni mezoniga muvofiq taqsimotni ham to'g'ri qilish kerak. Masalan, bir kishi sabrni mezonni to'g'ri baholash kerak qanday deganisi, ichib rolga o'tirdi. İçib rolga o'tirdi. İçkanidan keyin xayoli o'zida bo'lmaydi, xushi o'zida bo'lmaydi. Rolga o'tirgandan keyin albatta talofat bo'lishligi xavfi ehtimoli kattada. Katta. Endi mana shu aroq ichib rolga o'tirib yo'lda ketayotgan vaqtda bir talofatga uchradi, halokatga uchradi. Alloh panoh bersin, la qaddaralloh. Ko'rsatmasin Alloh. Qattiq o'ziga bir jabr qildi. O'ziga qattiq talofatni shikasta yetdi. Endi bu nima bo'ldi?
endi men shunga sabr qilaman, Alloh shu sabrimga ajr bersin deyishga endi to'g'ri keladimi? Voqelikni to'g'ri tushunmadimi? O'zi mana shu halokatga o'zini o'zi olib boradigan ishlarga qadam bosdimi? Mana shu voqelikni to'g'ri mezon olish kerak-da. Siz bilan bizga lozim bo'lgan narsa nima edi desa, ana o'sha siz bilan bizga lozim bo'lgan narsa sabrni mezoni bor, me'yori bor. Maqom topadigan sabrlar bor. Zarar berib, aziyat beradigan sabrlar bor. Bir kishi chekyapti. Bir umr chekdi yoki bo'lmasa surunkali chekdi. Shu chekishini oqibatida bir xudo ko'rsatmasin bir og'ir kasal orttirdi. Kasal orttirdi. O'z qo'li bilan o'ziga ziyon beryapti-da. Endi o'sha kasal otgandan keyin xudo menga sabr bersin, endi sabr qilaman, bu sabrga ajr olaman deyishli mantiqqa to'g'ri keladimi? Nima deb o'ylaysiz? Alloh taolo ola talqu anfusakum bi aydikum ila tahluka. O'zingizlarni qo'lingizni o'zingizlarni halokatga tashlamanglar degan Alloh taolo. O'z qo'lingizni o'zingizlarni halokatga tashlamanglar degan oyat bor. Demak, banda sabrga taqozo qilish uchun haqiqatda go'zal maqom topish uchun nima qilish kerak desa, mezonni to'g'ri olish kerak, sabrni o'zining o'rnini topish kerak. O'zi nomunosib bo'lgan holatda o'zini halokatga tashlab, o'zini ziyonga tashlab, uni orqasidan sabr qilyapman deyishlik mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Endi o'sha sabrni haqiqiy bir go'zal holatini mujassam qilib joy qilish uchun nima qilish kerak desa, yuqorida aytilgan sanalgan narsalar bor. Alloh buyurgan narsaga chiroyli holatda itoat, qaytargan narsalardan qaytishlik, chiroyli holatda va Parvardigori olam taqozoyi qadarida, taqdirida bitilgan narsalar bandani ustida joriy bo'ladigan bo'lsa, mana shu joriy qilingan narsani Alloh taoloning huzuriga havola qilishlik bilan sabr maqomi topiladi. Mana shuni siz bilan bizga Alloh taolo bergan go'zal sabrni o'rni deb aytiladi. Endi sabrni ko'pchilik tushunchasida yana bir narsani aytish kerakki, Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, va'mur ahlaka bis-sola vastabir alayha. Ahlingizni, farzandlaringizni, ayollaringizni qo'l ostidagilarni namozga buyuring va unga sabr qilib turasiz deydi. Birinchi amr, bir amrga buyurdingiz-u, uni orqasidan sabr qilishlikni Alloh taolo ta'limini beryapti. Bolalarni to namozxon bo'lishga, ayolingizni namoz o'qishida mustaqil ravishda o'rgangungacha nima qilasiz, siz yordam berib turing dedi. Bomdatga turilmasa turgizib turing. Boshqa qilib turing. Mana shu oyatdan ulamolar aytadiki, modomiki farzandni tarbiyasida, ta'limida ham ota-ona sabrli bo'lish kerak. Bola modomiki o'rta maktabda o'qir ekan, yo kollejda o'qir ekan, yo institutda, yo universitetda o'qir ekan, tanlagan sohasini yetuk mutaxassis bo'lishligi uchun ota-ona uni orqasida ta'limida va tarbiyasida sabrli bo'lib turish kerak. Bolani vaqtini isrof qilmaslik kerak, xayolini chalg'itmaslik kerak, yoki bo'lmasa bolani isrof holatiga tushirmaslik kerak. Bola bugun ta'limga chiqqanidan keyin o'sha ta'lim olishlik uchun ota sabr qilish kerak, ona sabr qilish kerak. Darsingni qildingmi bolam? Noto'g'ri bolalar bilan qo'shilmagan yoki bo'lmasa boshqa qilmagan, beodoblik qilmagan, vaqtingni to'g'ri tasarruf qilgan. O'sha to'inki bola mustaqil ravishda hayotga qadam qo'ygungacha uni orqasida bo'lgan hamma mashaqqat, mehnatga nima qilish kerak ota? Sabr qilish kerak. Alloh taolo o'shaning uchun ham aytayaptiki, bolangizni bir ishga buyuradingizmi? O'sha buyurgan ishingizdan uni orqasida nima qilasiz? Sabr qilasiz deb turib Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi. Endi sabr qilganlarga Alloh taolo go'zal holatda nima qiladi? Yaxshi bir xushxabarlarni aytadi. Xushxabar nima edi desa, Alloh taolo Qur'oni Karimda go'zal qilib xitob qiladi. Vaqtimiz bemalolmi? Hali bor vaqtimiz. Hali vaqtimiz bor. O'shani men belgilab qo'ysak, xijolatchilik bo'lmasa. Demak, sizdan bizga lozim bo'lgan narsa nima edi? Alloh taolo Qur'oni Karimda siz bilan bizga ta'lim berayotgan vaqtda go'zal holatda siz bilan bizga yaxshiliklarni ravo ko'rgan holatda ta'lim beradi. Wa la nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwal wal-anfus wath-thamarat. Wa bashshiris sabirin alladhina idza asabat-hum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alloh taolo Qur'onda siz bilan bizga go'zal holatda yaxshiligini sanaydi. Siz bilan bizga bu sinov. Lekin Alloh taolo yaxshilikni sanaydi. Wa la nabluwannakum bi shay. Men bandalarimni bir narsa bilan sinayman deydi. Bi shay'in. Bir narsa bilan sinayman. U narsa nima? Yo qo'rquv, minal xof, wal ju' va yoki ochlik. Wa naqsin minal amwal. Moliga talafat yetib qoladi. Wal anfus yoki bo'lmasa atrofidagi kishilarga talafat yetib qoladi. Wa thamarot dehqonchilik va mevalarga talafat yetib qoladi. Mana shunaqangi paytda deydi Alloh taolo.
Ben bir sınav veremem. Bu sınav sizge korku bilen boladı. Korku kan da boladı. Bir dert yetip geldi. O dertte korkudan bende yenir makaladı. Ozu bularca bu boladı. Ölüp kalaman diye korkadı. Yok ki can şirin de. Bana nabluvayrı nakum bir şey minel khof. O şu korku. Korku da oraya. Yok ki bu mesela cu açlıktan sineymen deydi. Bazı bir bana bugünkü günde bütün dünya halkları bir kıl taksimat bulmaya geldi. Bazı yurtlarda açlık, açarçılık eti yaptı. Bana şu Allah Teala'nın ayeti yaptı. Bir narsa bile. Açlık bir narsa da. Şu bilen sineymen. Yok ki olsa bana kısım minel amval. Ben kolizdeki bar bopturken narsanı op koyamam deydi. Bugün biz kolumuzda bir üyümüz vardı, op koydu Allah. Yani bu bir malımız vardı, op koydu Allah. Bir kolumuzda bir servet, yani kolumuzda bir tutken az yine bir dünyamız vardı, Allah Teala şöyle op koydu. Ne manadır sebep kılıp. Biz en köp ağırınladıkken talafatlar. Nuktalarımızda, şu kolumuzdaki narsanı op koydu. Ola anfus. Ya balayızı op koyamam deydi. Ya ateyizi op koyamam deydi. Ya akivkeyizi op koyamam deydi. Atrafta anfusun de, şu bırak bir canını op koyuşu ben sineyim. Yoki bo'lmasa Alloh taolo va samarot dehqonchiligingizga mevalaringizga talofat yetkazaman deydi. Bir necha yillar oldin esingizda bo'lsa, rostsa ayni gul mevalarimiz gullagan vaqtda bir qor yog'ib berdi. Shundan mevalarning guli turgan joyda muzlab qoldi. O'sha Alloh tanidi. Mana shu o'sha oyatda bir ko'rinishi shu edi. Yoki bo'lmasa bir dehqonchilik qiladi, bir dehqon katta bir dalaga piyoz ekdi deylik yoki bir narsa ekdi deylik, bir kasallik illat kelatib butun dalaning piyozini quritib yuborishi mumkin. Uşa Allah Teala'dan kelgan bir şey de o, bir narsa da o. Biz sizi sineyman degan kelgan o'sha sinovdan bittasi o'sha. Va samar. Ana o'sha paytda, sinov kelgan paytda, o'sha qo'lidan bir narsa chiqqan paytda yoki bo'lmasa atrofidagi zotlardan birortasiga talofat yetgan paytda va bashiris sabirin. O'sha paytda sabr qilsa, o'sha birinchi vaqtda Alloh Taolaga sabr qiladigan bo'lsa, o'sha sabrlilarga bashorat bering. U sabr qilishlikda Alloh taolo suratini aytadi. Qanday qilib qiladi desa, allazina iza asobatuhum musiba. O'sha musibatlardan bittasi yetib qolsa, ular aytishadiki, inna lillahi. Biz o'zimiz ham xudonikimiz. Va inna ilayhi rojiun. Va o'zot huzuriga qaytamiz. O'zimizniki Allohniki bo'lib turganimizdan keyin biz qo'limizdagi narsalar va biz atrofimizdagi narsalar Allohniki. Olib qo'ygan bo'lsa, Alloh olib qo'ydi. Mana shu ishimiz Allohga havola qilamiz degan zotlarga va bashiris sobin, bashorat bering deydi Alloh. Xush xabar bering. Bu xush xabarni odatda xush xabar o'z nomi bilan yaxshilik elchisida u. Yaxshilikni elchisi endi bu yaxshilikni xush xabarini bering deb kim aytayapti? Olamlarning Robbisi aytayapti-da. Siz bilan bugun men bugun shu kunda yashab turgan joyimizda agarki yurt boshidan siz bilan menga bir sovg'a, bir xush xabar kelsa bilasiz qancha xursand bo'lib ketamiz. Nimaga? Masalan yurt boshidan bir sovg'a keldi. Bir tabrik geldi. Mesela halka hizmet, kıyan hizmetleri için ya ki milletke kıyan fidakarlıkları için yurt başı tarafından bir çıralı halatı tahsinge sezavar kılıp takdirlendi. Ve yurt başı tarafından bir çıralı halatı sağa salam yubarıldı, hadiyeler. Şimdi şu hadiyeni alan adam fakat yani hadiyemle kifayelendi böyle isim. Yok. Atrafıdakiler ye yurt başının nazarına çüştü deydi. O adamla özgü hoş bugün muamele kılışadı. Kerak bo'lsa hurmatli izzatining joyiga qo'yib qo'yishadi. Hamma havas bilan qaraydi. Atrofdagilar havas qiladi. Yomon nazarda bo'lib turganlar sal o'zining ehtiyotini qiladi. Xususiyatda bo'lib turganlar sal chetlanadi. Qancha bu bitta nazardan bitta o'sha yurt boshidan kelayotgan bitta hadiyaning orqasida qancha narsa turibdi. O'sha hadiyani qabul qilib olgan odamga shuncha fazilat bo'ladi. Endi olamlarni Robbisi aytayapti. Ikki dunyoni ham egasi aytayapti. Dunyoni ham, oxiratni ham egasi aytayapti. Deyapti va bashiris sobirin. O'shunaqa vaqtda sabr qilganlarga bashoratimni bering, xushxabarimni bering. U xushxabarni shunday Xudoy taolo aytayaptiki, har bir amalni siz bilan bizga bugungi kunda masalan qilingan ishlarni, amallarni ortidan beradigan ajr mukofotni Alloh taolo belgilagan. Uyda o'qilgan namozni savobi bir marta. Jamoat bilan o'qilsa 27 daraja. Masjidda o'qiyapmiz, 27 daraja o'qiyapmiz, lekin Masjidi Nabaviyga borib o'qisak 1000 barobar. Masjidi Haromga borib o'qiydigan bo'lsak 100 ming barobar. Ajrlarni ziyodaligini ko'ryapsizmi? Alloh taolo ziyoda qilib beraman deyapti. Ramazon oyida qilingan bir nafil ibodat farz ibodatga teng. Bir farz qilingan ibodat masalan 70 farz ibodatga sonda aytilyapti. Lekin Alloh taolo sabr qilganlarga nima deydi?
Allah Teala innema yuvaffas sabirun ajrahum bi gayri hisab. Sabr qiladiganlarga sabr qiluvchi bandalarimni hisob kitobini men hisobsiz beraman deydi. Uni hisob qilmaydi. Yagona hisobsiz ajr oladigan amal bu sabr bo'ladi. Modomiki siz bilan biz sabrga, siz bilan biz sabrga odatlanadigan bo'lsak, urflanadigan bo'lsak va o'sha sabrni Alloh taolo joriy qilgandek holatida agar qabul qiladigan bo'lsak, muborak bo'lsin. Robbimizning bashorati, Robbimizning xushxabari, Robbimizning ajri va bu sabrni orqasidan beriladigan mukofotlar muborak bo'lsin. Shu yerda bir go'zal nuqta bor. Sabrni huda behudaga ham so'rab bo'lmaydi. Masalan, bugun yaxshimiz. Tanamizda dardimiz yo'q. Yoki bir xijolatchiligimiz yo'q. Yoki tashqarida bir odatiy holatda bir chiroyli holatda hayot kechirib turmuş tarz kechirib turibmiz. Ba'zi bir holatlarda duchor bo'lib qolasiz, ko'rinib qolasiz, qo'lini ko'tarib, Parvardigor duosini orasida bizga sabr bergin deydi. Noo'rin sabr so'rash ham mumkin emas shariatda. Sahobalardan birlari bir rivoyatda keladiki, o'ziga sabr so'radi. Shunda Rasululloh aytdilar, biror bir darding bormi? Yo'q, mushkiloting bormi? Yo'q, shunda Alloh taolodan sabr so'rayapman. Unday bo'lsa Robbingdan bir narsani kutgin deganlar. Ya'ni huda behuda sabr so'rashlik o'ziga balo so'rashlik yoki bo'lmasa bir sinov so'rashlik deb bir misoli kabi bo'ladi. Huda behuda sabr so'ralmaydi. Sabr qachon so'raladi desa, musibat vaqtida, sinov vaqtida, tanglik vaqtida Allohdan yordam sifatida sabr so'raladi. Huda behudaga sabr so'ralmaydi. Shar'iy mezonda aytiladigan narsa shundoq bo'ladiki, modomiki bir hijolat dard kelib qoldi, Parvardigor shu dardni yengishlikda o'zing sabr bergan. Toqat betoqatlik qilib qo'ymayin. Mana shu narsalarda so'rashlikda sabr so'radi. Huda behudaga sabr so'ralmaydi. Vaqtimiz qancha qoldi? Savol javoblar uchun yetarli vaqt qoldi. Xo'p. Unaqa bo'lsa mayli. Mavzu nihoyatda keng. Keng. Endi sizga o'xshagan nuqtadan olimlarimiz uchun bu mavzuni soatlab tushuntirish uchun manbalar, ma'lumotlar yetarli. Lekin keling shu bir qismini teletomoshabinlarimiz o'zlariga ham qoldiraylikki, mana bunaqa suhbatlardan olingan ilmlar yaxshi, lekin albatta qunt bilan o'qib, o'rganib olingan ilmlar ham juda go'zal bo'ladi. Endi ko'rsatuvimizning ikkinchi qismiga o'tsak-da, men sizga Telegram botga kelgan savollarni o'qib berib tursam, siz to'g'ri iftorlik vaqtiga qadar javob berib tursangiz. Inshaalloh. Shu savolni berishimizni qayta-qayta iltimos qilingan bir savol bordi, o'shandan boshlayik. Assalomu alaykum. Assalom. Allohim savobli amallaringizni bardavom qilsin. Zakot bo'yicha savolim bor edi. Haj uchun yig'ilayotgan pulning zakotini o'tgan yil berilgan bo'lsa, bu yil yana undan zakot beriladimi? Xo'p, yig'ilgan pulning miqdori o'zgarmagan. Beriladi. Bugun kunda zakot chiqarish uchun asosiy omil bu pul hisoblanadi. Ya'ni bugun kunda pulda hisobidan nisobidan berilyapti. Bu yerdagi naqlangan narsa bir yil havl bo'lganligi va nisobda pulni sobit bo'lganligi uchun zakot beriladi. Hammasidan beriladi. O'zi odatda foyda nima desa, o'sha narsani zarar qilmaslikda o'zing birinchi foydada. Tanini turishligini o'zing foyda. Shu jihatdan bu puldan bir yil havl o'tganligi hisobidan zakot chiqariladi. O'tgan yil boshida pul nisobga yetadigan miqdorda edi. Orada bu pul goh kamayib, goh ko'paydi. Bugungi kunda yana ko'paygan bo'lsa, zakotni to'g'ri ado etish uchun qanday yo'l tutiladi? Qanday hisob-kitob qilinadi? Bugungi kunda mavjud bo'lgan summaning 40 dan biri zakot uchun ajratiladimi yoki nisobga yetgan va to'liq bir yil bo'lgan avvalgi miqdordan zakot beriladimi? Ayni paytda mavjud bo'lgan hamma puldan zakot ajratiladigan bo'lsa, qaysidir qismiga hali to'liq bir yil bo'lmagan-ku, unga ham berish kerakmi? Go'zal bir mezon bor zakot hisobida. Mana bugun kunda Ramazonning 15-chi kuni deylik, zakot chiqarishdi. Masalan, bugun 26-chi kuni, mart kuni zakotlarni ado qildilarda, mana shu kuni chiqargan zakotini nisobini yozib qo'yadi. Necha puldan zakot chiqardi? Mana bu yil, masalan 26 mart kuni keling 100 million so'mdan zakot chiqardilar. Bu yil. Endi yana yilga 26 mart kunga kelgan vaqtda shu pulni hisoblaylarda oradagi tafovuti ko'rinadi. Mana shu bilan hisob-kitob qilib ketaveradilar. Tushundingizmi? Mana teletomoshabinlarga aytadi, mana 100 million nimadan zakot chiqardi? Hojat asliyasidan chiqardi, qarzlarini yopdi, va zakot chiqarishlikka haqli bo'lgan summasi 100 million edi bugun.
Bugün şu 100 milyondan mesela 2,5 faizini çıkardı. Yani 2,5 milyon. 40'tan biri 2,5 milyonunu çıkardı. Çıkarganidan keyin yazıp koyadılar bugün. 26 Mart günü mesela 2024 yıl 26 Mart günü 100 milyon sumdan zakat çıkardım. Kelasi yıl orada bu pul yani abortga ketadi. Ko'paydi, kamaydi ketadi. Kelasi yil yana xuddi shu 26 Mart kuniga kelganda xirmon ko'tarildi. Ko'tar boyagi shartlar bo'yicha yana qarzlar ado qilib boshqa qilib zakot chiqarishligiga haqli bo'lgan summani hammasini chiqarganlaridan keyin shunda solishtirsalar o'tgan yil bilan bu yilning orasidagi tafovut kelib chiqadi. Zakot chiqaradilar. Tushunarli. Rahmat. Assalomu alaykum. Savolim shundan iboratki, namozda zam suralarini o'qishda o'rtada bitta tashlab o'qish ham mumkinmi? Masalan, birinchi rakatga Nasr surasini o'qib, ikkinchi rakatga Ixlos surasini o'qiyversa bo'ladimi? Farz namozlarda makruh bo'ladi. Farz namozlarda zam sura qilayotganda suralarni tartibi bilan o'qish kerak yoki bir surani o'qigandan keyin orada ikkita sura tashlab o'qish kerak. Masalan, o'sha haliga nima tartib bo'yicha birinchi rakatga alam tarakoy fa fa'ala robbuka bi ashabil filni o'qidilar. Fil surasini o'qidilar. İkinci rakatga li ilafi quroysh o'qiladi. Yoki bo'lsa alam tarakoy fa fa'ala robbuka bi ashabil filni o'qiganlardan keyin 13-chi rakat, 2-chi rakatga ar aytalladi yukazzibu biddin o'qsa Maun surasini farz namozlarda makruh bo'lib qoladi shu. Yoki tartib bilan ketma-ket o'qish kerak, yoki bir surani o'qigandagi ikkita surani tashlab o'qish kerak farz namozlarda. Sunnatlarga ulamolar ruxsat bergan. Tushunadi. Demak, bu kishi Nasr surasini misol keltirayaptilar. Shunda Nasr surasini o'qigan bo'lsa, o'rtada masatni tashab, ixlosni o'qisa bo'ladimi deb so'rayapti. Demak, shunda farz namozlarga bo'lmaydi. Nasr surasini o'qiganlardan keyin Masad surasini o'qish kerak. Tartib bilan. Yoki bo'lmasa, qul a'udu bi robbil falaq yoki nas. Yoki falaq yoki nas o'qish kerak. Ana shundoq bo'ladi. Bu shu nima, lekin aslida sunnat namozlarga ham shu tartibga rioya qilsalar maqsadga muvofiq bo'ladi. Rahmat. Assalomu alaykum. Bizning nikohimiz roza oyida o'qildi. Ikkimiz ham roza bo'lganimiz uchun nikoh suvi ichirilmadi. Nikoh suvini ichirmasa ham nikoh o'qilgan bo'laveradimi? Nikoh o'qigan domladan so'rash noqulay bo'ldi. Ana endi ikkita narsa vardı bu joyda odamni tabassumga olib boradigan narsada endi go'zal narsaki. Birinchisi nikohda shartlari ijob qabul shahidan. İki tarafdan roziligini olishlik. Bir qaysi tarafdan birinchi navbatda so'ralsa, masalan, kelin tarafdan tan mahramlikka bag'ishladingizmi? Ijob bo'ladi. Kuyov bolaga tan mahramlikka qabul qildingizmi? Desa, qabul qilindishligi bu qabul bo'ladi. Ijob qabul deb shuni aytadi. İki tomonning roziligi. İki tomonning roziligi. Va shu ikki tomonning roziligida ikkita guvoh bo'lib turish kerak. Ijob va qabul shahidan ikkita guvoh bo'lishi. Shu bilan nikoh bo'ladi. Suv degan qoida yo'q. U yerda suv ichirsin, qaymoq yalatsin, boshqa qilib yugurib kelsin, bunaqa narsalar yo'q. Bu nikoh shartlari. İkincisi, endi masalan o'sha go'zal ajoyib bir xalqimizda narsa bordi. Domladan so'ragan noqulay bo'ldim deb, siz aqlingiz yetgan narsaga domlaning aqli yetmaydimi? Siz o'ylab turgan narsani domla bilmaydimi? Yo siz o'sha tafakkur qilib turgan narsangizda domlada yo'q deb o'ylaysizmi? Mana shunaqa o'zi anaqa nima deydi? O'zlari bilib turib shu ishni qiladimi yoki o'zi domla bo'lib turib shu ishni qiladimi degan gaplar bor-da xalqimizda. Mana shu joyda aytamizki, siz o'ylab turgan narsa o'zi bu holatga qoidaga tegishli joyi yo'q-da. Nikohda suv ichirsin degan bu urf odatda shakllangan ba'zi bir narsalarda kelgan narsa, lekin nikohni sharti ijob qabul shahidan. İki tarafın roziligi ikkita guvohlikni oldida hozir bo'ladigan bo'lsa nikoh bo'laveradi. Suv deb tordan keyin ichib olsalar to'yib. Assalomu alaykum. Savolim shuki, telefonda mushafni ya'ni Qur'onni o'qish mumkinmi? Mumkin, bemalol. Assalomu alaykum. Vitr namozining 3-chi rakatida Fotiha surasi maxfiy o'qilib, Zam sura jahriy o'qildi. Ya'ni demak masjidda o'qilganda. Shunda namoz oxirida sajdai saf qilinishi kerakmidi? Jahri o'rinlarda maxfiy o'qib qo'yilsa, maxfiy o'rinlar jahri o'qib qolsa, ya'ni sajdai sahv qachon vojib bo'ladi desa, ta'khirul farz va tarkul vojib deydi. Bir farz namozi sal kechiktirilsa, yoki bir vojib tark qilinsa, sajdai sahv vojib bo'ladi. Sajdai sahv vojib bo'ladi. Endi mana shu vaqtda bu holatdagi nima edi desa, jahri namozlarda jahri o'qishlik, maxfiy namozlarda maxfiy o'qishlik vojib. Bu joyda jahri o'rinda maxfiy o'qib qo'yganliklar uchun tarki vojib bo'lgan, sajdai sahv vojib bo'ladi. Modomiki unutib turib, sajda sahv qilmadi, nima bo'ladi desa, namoz bo'laveradi. Bo'laveradi. Qaytadan o'qish shart emas. Tarki vojib bilan namoz bo'laveradi. Modomiki tarki farz bo'lmasa, farz tark qilinmasa. Tushunarli. Assalomu alaykum. Men roza tutganman. Saharlik qilishdan oldin tahorat qilaman.
Saharlikdan sal keyin bomdod namozini o'qiyman. Bir qarindoshimiz tahorat olishni ham o'z vaqti bor. Saharlikdan keyin tahorat qil deyapti. Tahorat qilib saharlik qilaveraymi yoki undan keyinmi? Maşallah. Şu birovga maslahat berishda juda ehtiyot bo'lish kerak. Ha, shu hamma fatvo beruvchi o'qib ketadi-da ba'zi paytlarda. Shuningdek, sizlarda fatvoga jur'atlilaringiz, dozoqga jur'atlilaringiz deganlar Rasululloh. Bu tahoratni qilish qilmaslik o'zi aslida musulmon ummati betahorat yurmaslik kerak. Har doimgi tahorat usta qoyim bo'lish kerak. Tahoratni mustahab o'rinlari bor, farz o'rinlari bo'ladi. Doimiy ravishda tahoratda yurishlik bu sunnat, ba'zi o'rinlarda mustahab bo'ladi. Lekin namoz o'qiyotganda, namozga turaman, namoz o'qiyman degan odamga tahorat qilishlik farz bo'lib qoladi. Ana hozir inshaalloh shom namozini o'qiymiz. Tahorati bo'lmagan odam shomni o'qiyotgan o'qishdan avval u odamga tahorat farz bo'ladi. Xuddi shuningdek, saharlikdan oldin, saharlikdan keyin unaqa bunaqa gap so'z yo'q. Doimiy ravishda tahorata yurishlik mustahab. Namozdan farz ibodatlardan avval tahorat qilishlik ham farz bo'lib qoladi. Mezon shu. Rahmat. Ko'zi xira ko'radigan inson roza tutmasa bo'ladimi? Uzrli bemor hisoblanadimi? Yo'q. Roza tutishlikdan ko'zi xiralik modomiki mamlaqa narsa bordi. Ko'ziga bir dard yetsa-ki, o'sha dardini orqasidan bir dorini iste'mol qilib turish kerak. U quvvat doridir, balki boshqa doridir. O'sha tabibi hoziq deydi. O'sha tabiblar, shariatni tushungan, bilgan, omonatdor bo'lib turgan tabiblar aytsa-ki, siz roza tutmay turing, ko'zingizga mana shunaqangi bir ziyon yetib qoladi desa, ana unda tutmasligi mumkin. Lekin hech qanday ochlik, tashnalik u kishiga zarar bermaydigan bo'lsa, roza tutish farz bo'lib qoladi. Ko'zlariga masalan dori tomizib turish kerak bo'ladigan bo'lsa-chi? Unda istisno tariqasida bo'ladi, lekin roza tutish kerak baribir. Tushunarli. Demak, baribir shunday holatlarda bir yaxshi shifokor bilan maslahatlashish kerak. Albatta, tabibi hozirda maslahatini oladi. Bevosita masala salomatlik bilan bog'liq bo'lgani uchun. Assalomu alaykum. Meni bitta tanishim roza tutyapti. Lekin og'iz ochish va yopish duolarini o'qiy olmayapti. Shunda tutgan rozalari qabul bo'ladimi? Bo'ladi. Vaqtni kirishligi bilan roza sobit bo'lib qoladi. Bu duoni aytishlik bu sunnat amal. Masalan, Ramazonda subh sodiqda o'sha bomdodni vaqti subh kirgandan roza yopiladi o'zi. Boshlanadi. Modomiki kun botgandan boshlab roza o'zidan nima qiladi? Ochiladi. Roza ochishligun bu ma'sur bo'lgan, masnun bo'lgan duolarni o'qishlik bu sunnat. Bir narsa shirinlik bilan ochishlik ham payg'ambar alayhisolamning sunnatlari. Vaqt kirishligi va chiqishligi bilan roza ochiladi yoki yopiladi. Demak, o'sha vaqt e'tibor. Demak, shu sahada niyat qilib qo'ygan bo'lsalar bo'ldi. Assalomu alaykum domlar. Xufton namozini bomdodgacha o'qisa bo'ladi deb eshitdim. Shu to'g'rimi? Bomdodgacha emas, subhgacha. Masalan, hozir subhdan keyin ancha vaqtdan keyin bomdod namozi o'qiladi. Subhi sodiq kirgungacha, bomdodni vaqti kirgungacha o'qisa bo'ladi. Demak, hozir og'iz yopayotgan paytimizda, og'iz yopgungacha bo'lgan vaqtda o'qisa bo'ladi. Assalomu alaykum. Men bemorligim tufayli o'tgan yil roza tuta olmadim, lekin tutilmagan kunimga fidya ham bera olmadim. O'shani bu yil Ramazonda bersam bo'ladimi? Mana shu yerda ham bir tushunadigan masala bor. Fidya qachon beriladi? Fidya roza tutishdan ojiz bo'lgan dardmandlar beradi. Surunkali kasallar bor. Ularni roza tuta olmaydi. Ana o'sha roza tutishdan ojiz bo'lib turganlar fidya beradi. Lekin Ramazon oyi kelganda bir kasal bo'lib qoldi. Shu kasalligining tuzalishligidan umid bor. Bu odamlar fidya bermaydi. Tuzalgandan keyin bir kuniga bir kun qazo tutib beradi. O'tgan yili masalan Ramazon oyida kasal bo'lib qolgan bo'lsalar, bu kishi savollarga javob. Kasal bo'lib qolgan bo'lsalar, hozir Ramazon oyida rozasini tutayotgan bo'lsalar, o'tgan yilgi qazolarni Ramazondan keyin tutib beradilar bir kunga bir kun. Fidya roza tutishdan ojiz bo'lgan odamlar beradigan narsa. Tushunarli. 18:44 bo'ldi. Bugun aynan shu payt Toshkent shahri vaqti bilan iftorlik vaqti. Ko'rsatuvimiz an'anasiga muvofiq siz bir iftorlik duosini qilsangiz, ko'rsatuvimizni shu yerda yakunlasak, har kunlik eslatma. Muhtaram teletomoshabinlar, siz qaysi hududda bo'lsangiz, albatta o'zingizning hududingizdagi taqvimingizga amal qiling. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, assalatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Allohumma taqabbal minna siyamana va qiyamana. Allohumma laka sumna va bika amanna va alayka tawakkalna va ala rizqika aftarna. Faghfir lana dhunubana ma qaddamna va ma akharna. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد
ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bi rahmetike ya erhamer rahim. Kana hurmaya merhamet kılın.